Mana, mashrabim bilan tizimga aylangani keldi. Mashrabim tizimning sarv sochli qizi oldida choy ichdi. Svetaga o'xshatmoqchi shekilli. Mashrabimga erni, xotini oldidagi majburiyatlari degan kitob olib berdim. Mashrabim kechadan beri uyda yo'q. Kecha plus 7 lik nomerdan telefon bo'ldi. Ish qilib Svetaga Moskvadan kelmagan bo'lsin de. Иду. Вот здесь написано. Мужик всегда прав. Понятно? Да. Запал. Света, притом! Erning ayoli oldidagi majburiyatlari kitobidan. 186-chi bet, 46-chi bob. Nima deyilgan? 46-chi bob. Ayolga xiyonat, vatanga xiyonat. Xoin. Xoinlarga o'lim jazosi. Mali. Nima qilma, Mali. Mashrabim xiyonat uchun rosa savaladim. Svetaga esa birovni oilasini buzma. Qirchang'i degan kitob olib keldim. Voy onasini yemsin. Stop! Alo, assalomu alaykum. Melisami? Tez fazovatga kelinglar, meni o'ldirib ketishdi. Качайте, оп, качайте, идите и губи, давайте.